20 000, qizim. Men bozorga ketyapman. Lip etib orqamdan dum bo'lma, hamma. Kelishdik. G'ami bilan band. Ye? Gazinimasin, ketdik. Bu yerda nima qilyapsan? Menga dum bo'lmasliging uchun 20 000 beraman-ku. Kechiring, dadajon. Undan oldin ayam sizga qo'zquloq bo'lib yurishim uchun 100 000 so'm berib qo'yuvdi. E, poraxo'rchi. Ha, endi tirikchilikda, dadajon, haydang. E, rashk qilish bo'yicha xotinni filialchasi kuni bilan qonimda chekanda endi. To'xting! Necha pul berasiz, qoqindi? Voy, chiroyli qizlardan pul olmassiz. Bo'ldi, hozir yordam beraman. Alo, aya. E, bo'ldi, e, bo'ldi, o'zingiz bir narsa qiling, ammo bingakcha go'zamri uyasini qo'zitaveradi. Мороженое ga kelinglar, мороженое ga. Voy, mana opa toza ayangga o'xshaykan. Ekan. Jir, ana yerdan мороженое beraman. Icham ayamga emas, наоборот, dumi jurgan tovuqqa o'xshaydi ekan. Voy, mana opadan oling bo'lmasa. Yoqmadi. Ko'zi o'lgan qo'yni ko'ziga o'xshaydi ekan. Ha, men ko'zidan emas, kartoshkasidan olaylik deyapman. Qizim, hech bo'lmasa mana shu opadan piyoz olib keting. Voy, keling, sizga piyoz tugul jonimni berib yuboraman. Piyozingiz o'xshaydi semizotga, o'zingiz o'xshaysiz begemotga. Voy.